To'g'risi, rosa yig'lagim keldi. Chunki bitta shortida dalalarda yugurdim o'sha yoshligimda. Ariqlarda cho'mildim. Oy. O'zim bunaqa narsani yoqtirmayman. Holatlarni yoqtirmayman, lekin rahmat. Esingda bo'lsa-da mayli, sensiz umrim o'tmaydi. Deganing yolg'on. Haqiqatdan bu mavsum juda ham ko'plab yulduzlarni ochdi desak bo'ladi. Bundan tashqari biz tanigan yulduzlarni boshqa tomondan ham ochib beryapti. Qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Shohruxxon, katta rahmat sizga. Bevafoyim, bevafo. Bevafoyim.